Ko'ylaging yarashibdi. Sen ham ko'proq kostyum kiy. Muzlatgichda sal qolsa o'lib qolay debdi. Yo'q, men qo'ymagandim. U qo'ygandi. Sen eding shamanda. Rostdan ham shunday qilganmisan-ku. Mushukni muzlatgichga qo'yib nima qilaman? Bilmadim, nimani o'ylagansan o'sha paytda? Meti, uni men qilmaganman, to'g'risi. Yana o'sha mushuk haqidami? Ha, shunday. Xo'sh, Yevropa bo'ylab poyezdami? Go'zal sayohat bo'ladi. Kitobga ma'lumot yig'ish kerak. Fermerlik haqida kitob yozayotganingda Sedi nima bilan band bo'ladi? Xo'sh, mendan xavotir olma. Meni u yoqda bir talay mijozlarim kutyapti.